Assalomu alaykum, Chorva Otabek kanali qadri baland, qadrli do'sti birodar, aka ukalarimiz, hojona hojatlarimiz. Mana bugun haftaning juma, 2026-yil 24 aprel sanasidamiz. Chorvador aka uka, chorvaga qiziqqan aka ukalarimizga 7 bosh ko'chat qirg'iz порода buqalarimiz kelgan va ko'rishinglar mumkin. Gavdavoshlarni biri 15 plyusdan tortib, biri 25 gacha bor. Bo'zalarimiz ko'rishinglar mumkin. 7 ta 7 bosh bugun keldilar bo'zalarimiz. Ertaga yana yangi partiya keladi. Vaqtda 5 ta. Vaqtda 2 ta ko'rishinglar mumkin mana bo'zalarimiz. Zarkentdan bugun tushdi. Gavdavoshlari biri 20 baland bularniki. Xudo xohlasa, yemoq ichmoqlariga bir hafta garantiyasi bor. Aloqaga chiqsana bo'ldi. Telefon nomerlar 93lik 102 63 63 raqamiga aloqaga chiqsana bo'ldi. Adres Namangan viloyati Uch tumani Yorqo'rg'on qishlog'ida turibdi. Bo'zalarimiz narxi hop 16 million 500 dan boshlab 19,5 milliongacha bor. Xudo xohlasa, bo'zalarimiz ko'ti uzilmadi. Kim nechta olishidan qat'iy nazar bo'ladi. 24 ga 7 aloqadamiz. Aloqaga chiqsana bo'l, Chorva Otabekdamiz desana, tanlagan bo'zalar narxini kelishtirib, yengil qilib, vodiy bo'ylab доставка si ichida arqon nuqtasi bonus qilgan holatda qilib beramiz. Любой doktor muxtorlaringlar bilan ko'rib olaverasizlar. Bo'zalarimiz soppa sog'lom. Yeb ichib turgan joyidan.